boshlang. Assalomu alaykum akalar, qanaqa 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 manzarani qanaqa qanaqa chiroyli. Bu Alp tog'lari uxlaydi. Mana buni qarang, oldini qarang. Oldini qarang. Alp tog'lari mana tog'larga. Amerika qayerdamiz hozir? Pensilvaniya tomonda. Pensilvaniya tomonda. Washingtonga ketyapmiz. Washingtonga yo'l olyapmiz. Washingtonga yo'l olyapmiz. Вообще. Atobiy aka bosh rollarda, aka. Yaxshimisizlar? Oq yo'l, oq yo'l aytinglar. Oq yo'l, hammaga oq yo'l. Hammaga oq yo'l. Kim yo'lda bo'lsa, yo'lni bexatar o'tsin. Bexatar o'tsin. Amerika qiziqtirgan tomonlar haqida gapiring aka. Amerika qiziqtirgan bu shu manzara, tabiatni qanday qanaqa chiroyli. Tabiat qanday? Вообще. Toshkent hozir eng tabiati yomonga aylanib ketyapti yurtimdan kunga. Shuning uchun akalar, opalar, singillar Amerika'ya kelinglar. Amerika'ya kelinglar. Buni qarang, mana bu yoqda suv oqyapti. Katta jar bo'lib ketamiz. Mashinalar qarang, o'zgacha mashinalar. Ha. Bunaqa O'zbekistonnikidan farq qiladi. Hammasi aka krutoy bu mashinalar. Aka Amerikada nima ish qilasiz bir? Aytib o'tingda talabasiz, to'g'rimi? Amerikada talabamiz. Ha, magistraturada. Huquq sohasi bo'yicha. Huquq sohasi bo'yicha Penn State University degan universitet bor. Pensilvaniyadagi o'rtasida Harrisburgga yaqinmiz. Harrisburg. Juda ham chiroyli manzaralar. Shu kesaysaga bu manzaralarni faqat bizda va Shvetsariyada bor deydi-ku. Bizda bor, Shvetsariyada bu mana. Qarang, mana bunaqa uylar qarang-ku, qanday. U shunaqa yupurgansizlar, buni qarang. Mashinalarni qarang. Eski mana buni qarang. Ixi, kurto joy ekan aka, buni qarang. Ixi, nima bu? O'rmonni qarang, retro, retrosida. Mana bu uyni qarang, mana bu uyni. Ixi. Chistiy. U babushki bor. U babushki. Ruski babushkalar uyiga o'xshagan mana bu. Bu menimcha o'sha Yevropa. Ha, bu yerda otlar qarang, otlar bor ekan yo'q ha. Ixi. Vashka. Aka bu Amerikani odamlarni o'ziga tortadigan jihatlari haqida gapiring. Mana birinchi kelganingizda nimani his qilgansiz? Birinchi kelganimda Amerikani odamlarni o'ziga tortadigan jihati birinchi bu xushmuomalaligi. Endi kelsangiz bizda ham bor, bizda biz mehmon otangdan ulug' degani biz ularda ham shu narsa bor ekan. Mehmoni ham otasidan ham ulug' ekan. Haqiqatdan kutib olib, hurmat qiladi, gaplashib, hurmat qilib, agar yo'l ko'rsatsangiz, ko'rsat desangiz, siz bilan borib yo'lni ko'rsatadi. Ba'zi bir odamlar bor, yo'lni qanaqa ko'rsatadi, shunda u yoqqa borasan, o'nga burilasan deydi. Yo'q, bular siz bilan borib, mana shu yoqqa borasan, uxlab yana adashib qolmagin, yana bir marta, ikki marta qaytaradi. Shu jihati zo'r ekan. Keyin masalan, hozir bir ikkitasi so'rabdi, biletni nech pulga olgansiz? Amerikadan, O'zbekistondan Amerikaga kelishda, deyapti. Biletni nech pulga olgansiz? Men bir 6 oy oldin olganman. 6 oy oldin. Ha, bu ketish viza chiqqandan keyin. Viza chiqqandan keyin sraz olganman. Sraza. Ha, sraz olganman. Deta bir 900 dollarga tushgandi. 900 dollarga. Ha, ketish uncha okeanlar bosib o'tib ketdingiz-a. Ixi, vobshe uzoq ha. Vobshe uzoq. Vobshe uzoq. New Yorkka JFK Kennedy degan aeroport bor. New Yorkka aeroportga tushgansiz-a. U qanday bo'lgan? New Yorkda nima gaplar? New York sizda yoqdimi yo Pensilvaniya? Yo, Pensilvaniyada keladigani yo'q hozir. Pensilvaniya keladigani yo'q. Shtat ham, har bitta joyga borsangiz ham boshqacha. New Yorkning qonunlari boshqa. Endi O'zbekistondan ko'p odam kelgan, o'tgan. Shunda ham qonunlari boshqa New Yorkda, Pensilvaniyadan farqli jihatlari juda ham ko'p. Masalan, Pensilvaniyada kelsangiz agar nechi ish qiladiganingiz shu dastavka, bastavka bo'lsa, New York'ta ham shu yo'q. Faqat New York'ta liftda ishla olmaysiz. Liftda ishlash uchun yangi nomer olishingiz kerak. Вообще, yangi nomer uchun siz ochlatda turishingiz kerak. Shunaqa bir ikkita muammolari bor. Muammolari bor. Lekin bu yerda bunaqa muammosi yo'q. Bu yerda kelganlarda Green Card'da olganlar qanday? Mazza qilib yashaydi bu yerda. Mazza qilib Pensilvaniyada yashaydi. New York'ni nimasi yaxshi? Endi oyliklar juda ham katta. Oylik katta. Oylik katta. Yo'qotish ham shunga yarasha. Yo'qotish ham, lekin shunga yarasha. Bir xonali uylar 1400 New York'da tursa-ga 1400 dollar. O'zbekistonda 1400 dollarga hurmatli o'zbeklar nima olishlari mumkin? Qayerda yashayapsizlar o'sha pulga? O'sha haqda ham kommentariyaga bossalaring, kommentariy qiziqar savollarni yo'llab qo'yaveringda mana biz javob berib qo'yamiz. Keyin aka, mana pravani qanday oldingiz Amerikada? Shu haqda ham ozgina ayting. Prava masalasi juda ham qiziq. Pravaga
arizani topshirasiz, arizadan tashqari sizni sog'lig'ingizni tekshiradigan bir spravka olasiz unga borib. O'zi healthcare degan unisi bor, strahovka. Shu strahovka beradi. Strahovka sizga shu hali spravkani beradi, borib DMV degan transportation center bor. Transportation. Ha, shunga borasiz, birinchi qiladigan ish bu test deydi. Testni topshirasiz. Sizni bizga o'xshagan O'zbekistonga o'xshagan borib o'qishingiz shart emas. Borib sizni testni topshirasiz. Agar topshira olsangiz, permit beradi, ya'ni ruxsatnoma. Vajdeniyaga chiqishga. Vajdeniya qilasiz. Vajdeniya keyin aytadi. Men senga bir oy vaqt bor, shu vajdeniyaga chiqishingga deydi. Shu bir oy vaqt ichida, oho, vobshe chiroyli ekan. Bir oy vaqt ichida vajdeniyaga chiqasiz, vajdeniya ham bir 20 minut. Shu ketishni shundoq hisoblasangiz 3 kunga provani olib chiqishingiz mumkin. 3 kunda. 3 kunda. Siz necha kunda olgansiz provani? Men 4 kunga olganman aka. 4 kunda. Mitsubishi qanday mashina? Shu haqda ham aytib o'tdingmi? Mitsubishi, Mitsubishi juda ham zo'r mashina. Yaponiyaniki? Yaponiyaniki bu. Yapon yondira. Yondiradigan narsasi masalan. Toqqa ham emas, qanday chiqib ketdik? Shu yondir chiqib ketdik-ku. Mashina yaponskida. Ana, vobshe. Uylar qarang, tog'lar ichidan bu uylar aka. Pravan davom qanday bo'ldi? 3 kundan oldingiz keyin. Pravani 4 kunda olgandan keyin. 4 kunda olgandan keyin. 4 kunda olgandan keyin pochta bilan orqali yuborish mumkin. Ikkinchisi o'zingiz borib olishingiz kerak. Hali bo'lmasa atpichatka palsif qo'lni qo'l barmoq izlarini topshirib, keyin olishingiz kerak. Sirasi olgansiz, rasmga ham o'sha yerda tushib, sirasi. Siz o'sha yerda pravani nimasi yaxshi, ID'ga ham o'taveradi. Любой joyga o'tadi. Pravo. Ha, mashinangiz pravo orqali registratsiya qilgansiz-da? Ha, pravo orqali ham registratsiya qilishingiz mumkin. U shart emas, borib, yana ID olib, yana o'qilib, naqa narsalar shart emas. Sirasi shu joyda registratsiya ham o'zi bilamiz, O'zbekistonda juda ham qimmat bo'lib ketgan. Yangi qonun chiqdi. Kuni kecha 1-aprelda yangi qonun. Ha, kuni kecha yangi qonun chiqdi. Ya'ni 3 baravardan agar adashmasam 3 baravardan 68 baravarga ko'tarildi. Har bitta mashinni perioformleniyasiga 6 millionga yaqin pul ketadi deb. Eh, perioformleniya. O'zbekistonda. O'zbekistonda o'zida. Hozir esa bu yerda perioformleniya masalan shu Mitsubishini olgan bo'lsam men hech bir ketdi buni. Hujjatlar rasmiylashtirishga mashinangiz. 450 500 dollar ketdi-da. 150 dollar 500 dollar. Title almashtirdingiz, owner title da boyagi. Ha, title yangi hujjat qilib beradi da sizga, yangi title beradi. Title degani bu mashinaning hujjati. Egasiligingiz tasdiqlovchi hujjat. Ha, egalikni tasdiqlovchi hujjat u. Mana bu pravaga qanaqa hujjatlar olib borgansiz? Masalan, prava centerga bordingiz. Nima-nima hujjat olib kelgan endi? Prava centerga yashaydigan joydan 3-4 ta bir sizni pochtangizga, ya'ni yashab turgan joyda joyingizga xat keladigan, 4-5 ta xat keladigan adresni tasdiqlovchi, adresni tasdiqlovchi hujjatlar. Ha, manzilni tasdiqlovchi hujjat. Uyni kontragi. Uyni kontragi. Bankdan adresingiz beradigan hujjat. Hujjat. Telefon raqam. İkinci masala bu sizni statusingizni tasdiqlovchi hujjat. Qanday kelganingiz? Qanday kelganingiz? Siz qaysi viza bilan kelganingiz? F1mi? Siz talaba ekan. Talabami yoki green card bilan kelganmisiz? Yoki hujjatingiz work authorization olgansiz, chez Meksika kelganmisiz? Juda ham ko'p vatandoshlarimiz chez Meksika kelyapti. O'shanaqa. Tumanni qarang. Sirasi tuman. Tuman yo'g'i doz, men qarang. Sirasi 1-2 metrdan keyin tuman paydo bo'lib qoladi. Bunaqa go'zal o'rmonni qayerda ko'rgansizlar, hurmatli odamlar? Bu qarang, Pensilvaniyadan Washington kech o'rmoni. Qiziqarli ma'lumotlar to'g'risida mana bizning kanalga ega bo'lasizlar. Podpiska bo'linglar, odamlarga jo'ralaringizga yuborib yuboringlar, opalaringiz, akalaringiz, ukalaringizga. Yo'lda hech kim yo'q bunaqa. Yo'lda hech kim yo'q. Itam bitam yo'q. Bu o'rmonda olmaxon cherperlar, olmaxon o'tib ketdi. Sherperlar yashaydimi aka bu? Nima yashaydi? Kiyik ko'p, ha? Kiyik ko'p. Juda ham kiyiklar ko'p. Olmaxonlar ko'p bu yerda. Kiyiklar ehtiyot bo'lasizlar, agar kiyikni urib olsalaringiz, sizga shtraf keladi. Shtraf. Politsiyani chaqirib, sizga shtraf kelishi mumkin. Shuning uchun mana shu tumanni ko'ryapsizlar-ku, ehtiyot bo'lib qarash kerak. Mana tumanni qarang, mana qarang. Endi prava oldingiz, hayot qanday kechdi Amerikada?
Hayot yaxshi, zo'r hayot. Shuning uchun dastavkaga chiqdik endi. Dastavka ham endi nima desak, dastavka har kuni emas, ishga ham, kampusda ishlayam, ishlayapmiz. Zo'r hayot, yaxshi. Ey, gap yo'q. Qo'y. Green kartangiz haqida gapiring, green karta. Yana olmaxon chiqdi mana. Green karta. Green karta masalasiga kelsak, mana endi green kartani javoblari bilasizlar, shu mayni oxirlarda chiqadi. Kim green kartaga o'zi topshirgan bo'lsa, agar mayni oxirida kutib turinglar, javobi chiqadi, xudo xolasa. Agar chiqqan taqdirda ham green karta ikkita etapli bo'ladi. Birinchi va ikkinchi etap. Birinchi etapda birinchi konvert keladi deydi. Bu birinchi konvertdan keyin qiladigan ishlar bor. Borasiz, hujjatlarni yig'asiz, sog'liq haqida hujjatlar juda ham ko'p yig'ish kerak. Aka, siz green kartani qachon olgansiz? Bu ikkinchi ko'rsatuv bo'ladi. Green kartani mi? Green kartani ham olganmiz. Green karta masalasi. Bu keyingi ko'rsatuvda qilamiz hozir. 11 minut bo'lib qoldi. Bo'ldi, keyingi ko'rsatuvga aytib beraman. Davay, bosingda hurmatli turchi, mana ajoyib manzara.